Alo, ya, assalomu alaykum. Alaykum assalom, o'g'lim, yaxshimisiz? O'g'lim, sizga ishonar edim. Ishonganim uchun jo'natgan edim. Sen молодец. Dadamga Cobalt olib berdim. Xudo xohlasa, o'g'lim. Yashang, молодец. Rahmat, aya. Rahmat, o'g'lim, rahmat. Domlalaringga ham, ustozlaringga ham. Hammalariga rahmat. Judayam, judayam xursandman, bolajonim. Yaxshi, yaxshi kelmanglar. Ko'raman sizni. Bolajonim, men ham sizni yaxshi ko'raman. Judayam, judayam yaxshi ko'raman. Ko'ksimdagi yuragim, harakatdan to'xtamayman, onajon. Shoshmay tursin g'iybatimni.